hoji muhammad porso buxorodagi madrasalarda tahsil olgan qur'oni karim va hadisni kalom ilmini chuqur o'rgangan hoji bahoiddin naqshband uni shogirdlikka qabul qilgan va porso taqvodor tahallusini bergan hoji muhammad porso o'sha davrdagi siyosiy jarayonlarda faol ishtirok etgan shohruh mirzo bilan turli masalalar bo'yicha yozishmalar olib borgan mirzo ulug'bek saroyidagi ilmiy munozaralarda ishtirok etgan xo'ja <mrza> muhammad porsoning yoshlik paytlarida xoja bahouddin Naqshband dargohlariga borib tashqarida eshik ortida kutib turgan holatlarda bo'lgan va shunda xo'ja muhammad tashqarida turgan paytlarida kanizak ba'zi bir ma'lumotlarga qaraganda hoji muhammad porsoning kanizaklari ichkaridan tashqariga chiqib ko'radi ba'zi ma'lumotlarga qaraganda tashqarida bo'lgan tashqaridan ichkariga kiradi rashootul aynul hayotda shunaqa deyiladi nima bo'lgan taqdirda ham ana shu kanizakni ko'rib tashqarida kim turibdi deb so'raydilar shunda kanizak aytadiki endi tanimaydiku kimligini bir porso yigit turibdi porso degani de bu fors tojik tilida taqvodor ma'nosini shundan keyin u kishi ichkariga kirishga buyuradilarda aytadilarki sen yigit porso ekansan deb xitob qiladilar xo'ja bahoiddin nahshband va shu yerdan boshlab xo'ja muhammadning tahallusi porso bilan mashhur bo'ladi bu gap e, katta bir tezlikda butun xalifalar butun muridlar suhbatdoshlar va tariqat ahliga tarqalib ketadi va ular orqali butun elga butun buxoroga tarqalib ketib xo'ja muhammad porso degan nom bilan mashhur bo'ladilar yana hoja porso bor undan oldin ham bo'lgan bu hoji muhammad porsodan oldin ham va uchinchi hoji muhammad porso hoji porso bu demak hoji muhammad porso buxoriyning katta o'g'illari to'ng'ich o'g'illari va u kishining ishlarini davom ettirgan farzandlari xo'ja abu nasr porso bo'lgan ekan xo'ja abu nasr porso otalari vafotidan so'ng balxga kelib balxda hozirgi shimoliy afg'onistonda faoliyat yuritganlar va otalarining ta'limotini u kishining so'zlarini ko'rsatmalarini asarlarini qarashlarini targ'ib qilib yurgan va naqshbandiya ta'limotida porsoya degan bir sho'bani kichkina bir sho'bani tashkillashtirgan yani ana shu paytda naqshbandiya ta'limoti ichida porsoyadan tashqari ahroriya degan ta'limot ham vujudga keladi va bu hoji ubaydulloh ahror vali nomi bilan bog'liq bo'lgan va tabiiyki barchamiz bilamizki hoja ubaydulloh ahror valining siyosiy va ma'naviy iqtisodiy kuch qudrati juda yam ustun bo'lgan shu jihatdan ham u kishining muridlari u kishining tasarruf qudrati kuchi juda yam baland bo'lgan va xo'ja ahror valining o'sha paytdagi shu'basi ya'ni ahroriya izdoshlari ko'proq bo'lishadi va buning soyasida porsoya shu'basi asta sekin uzoqqa cho'zilmay hazm bo'lib yo'qolib ketadi xo'ja abu nasr porso buxoriy otasiga o'xshab juda ulug' bir alloma bo'lmagan bo'lsada ammo juda judayam o'sha tariqatning yirik vakillari sifatida zikr etiladi va jomi hazratlari ham nafootul unsda xo'ja abu nasr porsoni otalaridan keyin zikr etib o'tganlar va shu tufayli xo'ja abu nasr porso tufayli yana biz boshqa bir go'zal bir ma'lumotni biz u yerda uchraymiz u yerda aytadiki afutho tan fusus degani bu fosusul hikam asariga ishora ya'ni hazrat shayxul akbar muhiddin ibn al arabiyning fususul hikam nomli mashhur asari bilan bog'liq bu asar juda yam islom olamida mashhur bo'lgan va bunga bir yuz ellikdan ortiq arabiy va forsiy tillarda sharhlar bitilgan ekan va ana shu sharhlardan bittasini hoji muhammad porso buxoriy ham yozgan ekan oxirgisini hazrati mavlono abdurahmon jomiy yozganlar sharif ya'ni fuuulikamni dil dilga o'xshatib uning ikkinchi asari futuhotul makkani jonga o'xshatishni o'zi bu hojagon nashpandiya tariqatining ibn al arabiy ta'limotiga bo'lgan katta bir mehri samimiyati va munosabatini ifoda etyapti hoji muhammad porso buxoriyning ilmiy merosini o'rganish nafaqat naqshbandiya tariqati asoslari balki umuman tasavvuf ta'limoti tarkibida ming yildan ziyod vaqt davomida shakllangan irfon falsafasining asl mohiyatini yanada chuqurroq o'rganish imkonini beradi Nasoimul muhabbatda alisher navoiy abdurahmon jomiy Nafahatul Uns asarida keltirilgan bir iborani sharhlaydilar hazrati mahdum deydilar ustozlar abdurahmon jomiyni hazrati mahdum nuron qabri nurga to'lsin hazrati mahdum mavlono abdurahmonjomiy nafahotilu biibdirlarki burx sifati qutul qulub kitobida mazkurdur yana bir mahal mavhibat nazari bilan alarg'a nafasni bag'ishladilarki harne allar desalar u bo'lg'ay va yana bir mahalda dedilarki har ne ul desa haq taolo ani hadisi sahih mana bu yana bir jihatlari xo'ja muhammad porson burx degan sifatni abdurahmon jomiy zikr qilyaptilar nafahotil uusda nasoyi muhabbatda buni alisher navoiy ta'kidlayaptilar ustozlari hazrati mahdum deb ulug'lab aytyaptilar mahdum maon abdurahmon jomiyni va e'tiborli jihati abdurahmon jomiy ham nafahotilusida o'z o'zidan aytmagan balki qutul qulub asaridan olganini naql qilyaptilar bu endi e, valiylarni olimlarni usuli hamisha kitoblardan naql kelaveradi aytyaptilarki ho'ja muhammad porsoda burx sifati bor edi hop burx nima degan savolga javob burx buni javobini biz rashahot aynin hayotda faxriddin ali safiydan ko'ramiz burxga sharh kelgan burx e, muso alayhissalom zamonida yashab o'tgan ulug' zot ekan ollohni suyukli bandasi ekan va aytadilarki uvays qaraniyga o'xshaydi mana uvays uh, qaraniy uh, tasavvufni valiylarni boshida zikri keladi payg'ambar alayhissalom davrida yashagan lekin rasulullohni ko'ra olmagan payg'ambar alayhissalom uvays haqida ko'p yaxshi gaplarni aytganlar bilamiz uvays qaraniy uh, nasoyin muhabbatni yetti yuz yetmishta shayxni zikri uvays qaraniy bilan boshlandi birinchi zikr uvays qaraniydan bo'ladi o'sha şey, yamanni qaran shahridan vays onani xizmati tufayli rasulullohni ko'r <laughs> olmaydi lekin rasululloh unga muhabbat qilib o'zlarini englaridagi ridolarini berodar mendan keyin yetkazasizlar meni ummatimi haqiga duo qilsin alloh uni duosi tufayli rabia va rabiy ava mudor qo'ylarni <laughs> junnisonicha ummatlarni gunohini kechiradi deydilar <laughs> duosi mustajob ekan uvays qaraniy endi uvays qaraniyni alohida jihati nima edi desa uays qaraniyni alohida jihati tushda rasulullohdan tarbiya olgan edi deydilar shuning uchun ham tasavvufda tushida ulug'lardan variylardan buyuklardan ta'lim olgan va haqiqatda voqe hayotda ham shariatda tariqatda sobit bo'lgan ulug' insonlarni uvaysiylar deyiladi mana jahonotini uvaysiy degan shoiramiz o'tgan umid qilamanki ajabmaski u kishi ham tushda ta'lim olgan bo'lsa chunki tushda ta'lim olganlar uvaysiylar deyiladi yani, endi avvalgi shariatlarda payg'ambar alayhissalom muhammad islomdan avvalgi dinlardagi shariatlarda mana shunday ollohni suyukli bandalari alohida bir jazaba topgan tarbiya topganlarni burxiylar deyilar kan burx ya'ni muso payg'ambar davrida avvalgi payg'ambarlar davrida muso alayhissalom davrida burx ismli bir inson yashab o'tgan ollohni suyukli bandasi bo'lgan va kimki shunaqa bir alohida ilhom bilan allohni inoyati bilan tushida boshqada tarbiya olib jazaba bilan buyuklikka yetishgan bo'lsa uni burxiy deyilarkan va bu narsani bahodiddin naqshband hoja muhammad porsoga nisbatan ham aytadilarki u burxdir deydilar ya'ni hoja muhammad porsoda ham mana shunday tarbiya olish ilhom olish alohida bir tarbiyaga erishish maqomi bor ekanki bu narsani ne, e, demak nasoiy muhabbatda de, alisher navoiy ustozlari abdurahmon jomiydan va boshqa asarlardan naql qilib u kishini burxh deb aytyaptilar allohni suyukli bandasi alohida bir tarbiya olgan banda sifatida va bu sifatni sharhini biz faxriddin al safiyni rasha xotinai hayot kitobida ko'ryapmiz va yana bir e'tiborli jihati shuki harney desalar ul bo'lg'ay va har va yana bir mahalda kelganki harney ul desa haq taolo aniqu hoja muhammad porsonni o'ziga xos jihatlari nafaslari ijobat bo'lishi nimaniki tilasalar hozir bo'lishi juda katta maqom duo qilsalar duolari mustajob bo'lishi biroz so'z keladigan bo'lsa shunaqa bo'lsa kerak deb umid qilsalar orzu qilsalar o'sha narsani darhol ro'yobga chiqishi mustajob davo deyildi ya'ni duosi mustajob xalda ham shunaqa insonlar bor yaqinda taniqli ulamolarimizni telegram kanallaridan birida bir xabar keldi qadimda bir shaharda qurg'oqchilik bo'ladi qurg'oqchilik bo'ladi ulug'larimizdan naql hamma kelib to'planib duo qilsa bir tomchi osmondan yomg'ir yog'maydi ya, keyin bir kishi ko'rinishdan juda unaqa chiroyli bo'lmagan o'ziga tortmaydigan bir kishi keladida masjidga kirib ikki rakat namoz o'qib qo'lini ko'tarib ey xudo xalqqa yomg'ir bergin deb yig'lasa bulut bosib hamma hammayoq yomg'ir bo'lib suvga serob bo'lib ketib qoladi buni ko'rgan odam haligi insonni qidirib ketadi u bir odamni quli bo'ladi quli bo'ladi qidirib boradi surishtiradi menga shu xonadon qul kerak xizmatchiga xizmatchida endi bir yollangan xizmatchisi bo'ladi o'shani uyida yashaydigan bo'ladi desa qarab surishtirib chiqsa mana qanaqa xizmatchi kerak sizga desa birorta xizmatchi to'g'ri kelmaydi yo'q deydi yana bitta sizni xizmatchingiz bor o'shani qidiryapman desa u xizmatga yaramaydigan odam u bir o'zicha unaqa ma'qul emas qo'ldan ish kelmaydi pastda haligi yerto'lada yotadi u deydilar bu kishi boradilarda haligini topadilar senku duosi qabul bo'lgan men ko'rdimku yeman odam emasman o'zini bekitadi u men odam emasman deydi yo'q nega men ko'rdim ne sen kelding qo'lingni ko'tarding duo qilding seni duoyingdan keyin jala quydi sharros yomg'ir yog'di ko'zim bilan ko'rdim desa siz adashyapsiz deydi oxiri qayta qayta aytgandan keyin duoga qo'lini ochadi ey olloh sen bilan meni o'rtamdagi sir fosh bo'ldi bu dunyoga sig'mayman deydi o'sha işte yerda jon beradi mana bunaqa xalqni ichida odamlarni orasida nima <liksomality> so'rasa ijobat bo'ladigan mustajobi like davo deyiladi duosi mustajob bo'ladigan tilagi <us> ijob bo'ladigan insonlar bor shuning uchun ham alisher navoiy aytadilar har kim ko'rsang hizil bil har kim ko'rsang qadr bil bilmaymiz xalq ichida yashirin va xo'ja muhammad porsoda ham uddi shu sifat bor edi so'raganlari ijobat bo'lardi tilaganlari yuziga chiqardi burx sifati va undan keyin mana bu sifat ya'ni nima tilasa so'rasa ijobat bo'lishi boya yuqorida hikoyada aytdik hajda ketayotgan paytda yonidagilar qiynalib voy issiq bo'lib ketdimikin voy yo'l xatalik bo'ldimikin deb turgan paytda shunday nrumini ochdilar boyagi bayt chiqdi ey oshiqlar yo'lda bardavom bo'ling yo'lingiz muborak bo'lsin degan mazmunda e, xitob chiqdi shu bilan masala hal bo'ldi bo'lmasam rumiyni masabiysi qanaqa katta devon ochgandayo o'sha joyga o'sha şey, holatga şey, taalluqli sherni chiqishi rumiyni karomatimi xo'ja muhammad porsoni karomatimi haqiqatini ollohni o'zi bilguvchidir va bu yerda bir alishe navoiy hadisni keltiryaptilarki hadis sahih hukmi bilan kelgan kelgande sh na aytadilar ollohning ichida işte shundaylari borki agar allohga qasam ichsalar haq qasamlarini rost keltiradi deb aytyaptilar bu narsani bu hadisda ham kelgan deydilar alishernaviy shundoq bandalar borki bir narsaga bir bo'ladi shu bo'lsin deb niyat qilsa shu yo'lda hatto qasam ichsa ham alloh uni yaxshi ko'rganidan uni tilagini uni qasamini rost keltiradi deydilar bu o'sha xo'ja muhammad porsoni maqomida alisher navoiy aytayotgan so'zlar birinchisi u kishini to'liq ismi shariflari bo'lsa ikkinchisi bahoddin naqshmandni xo'ja muhammad porsoga nisbatan aytgan so'zlari nimaiki bizga yetdi sizga to'liq topshirdi deganlar bo'lsa uchinchisi burx sifati bo'lsa ya'ni allohni mahbub bandalariga burxlar burhiylar muhammad alayhissalom shariatda uayiylar bo'lsa avvalgi shariatda burx degan bir ollohni suyukli variy bandasi o'tgan ana shu burhiylar bahodir naqshmat ham ho'ja muhammad porsoga burx degan sifatni beryaptilar va davomida alisher navoiy aytyaptilarki ho'ja muhammad porso nimaiki tilasa nimaiki so'rasa u ijobat bo'lar deb u kishini maqomlariga alohida al bir hurmat va ehtirom bilan hazrati alisher navoiy ulug'lab u kishini e'zozlab yondashyaptilar hoji muhammad podso buxoriyning Faslul xitob va sharhi Fususul hikam nomli asarlarini tahlil va tadqiq etish orqali tasavvuf ta'limotining olam va odam haqida mantiq asosida bahs yuritadigan falsafiy tafakkur tarzi bo'lganligini kuzatish mumkin hoji muhammad porso buxoriy shayxul akbar muhiddin ibn al arabiyning Vahdatul vujud falsafasini naqshbandiya ta'limotida ilmiy shaklda talqin etgan ilk nazariyotchi olimdir allomaning qalamiga mansub ibn al arabiyning mashhur Fususul hikam nomli asariga yozgan sharhida ham faslul xitob va tahqiqot nomli asarda ham ibn al arabiy qarashlarining kuchli ta'sirini mushohada etish mumkin hojigon naqshbandiya tariqati hoji bahouddin naqshbanddan so'ng xususan uning xalifasi hoji muhammad porso zamonidan to hoji ubaydulloh ahrori valigacha bo'lgan davr mobaynida ibn al arabiyning Vahdatul vujud falsafasi bilan uyg'unlashib ketdi natijada naqshbandiya ta'limoti irfon falsafasi bilan o'zini nazariy ilmiy jihatdan mustahkamlab oldi rashahot muallifi fahriddin ali safiy hoji muhammad porso hayotidan hijoz yo'lida bahoiddin naqshband bilan bog'liq voqeani keltiradi husaynh o'g'llari fahriddin ali sayi rashahod aynin hayot obi hayot tomchilari tarjima qilingan asarida xo'ja muhamad porsoga alohida fasl bag'ishlangan u kishini hayotlari haqida naql kelgan bahoiddin naqshbandni shogirdlari ekani o'sha eshiknin turib tanishganlari qissalari mana shularni barchasi rashahatda naql qilingan va muhammad porso zikrida tazkirasida quyidagi so'zlarni fahriddin al safiy aytadilarki va yana amr etur edilar unimasa kim qavl va fe'ldan uncha kim o'tar ani yo'qliq daryosiga tashlamoq kerakdir va o'zining qusur nuqsonini ko'rmak sarishtasini yaxshi saqlamoq kerakdir nimaiki hayotda bo'ladigan bo'lsa so'z o'tadim fe'l harakat insonlardan nimaki sodir bo'lsa uni yo'qlik daryosiga tashlamaq kerak inson hammasi ollohning taqdiri bilan bo'lishi unga nimaiki yetsa birodam sizga so'z aytadi yaxshi so'z aytar ba'zida dilingiz ranjib qolar yoki ba'zida bir harakat yoqmas nimaiki atrofda holat bo'ladigan bo'lsa hammasi ollohning taqdiridan ekanligini inson his qilishi kerak taqdirga iymon keltirdimi taqdiriga ishondimi allohni taqdiri bilan bo'ldi dedimi va shu bilan inson qanoat qilish kerak sufiyona sabriy degan mazhab sohibi o'tgan imom azam rahmatullohi alayhi zamondoshi savriya mazhabi bo'lgan deyiladi ulug' mushtahid faqih qur'on hadis ilmlari bo'yicha alohida mazhab tuzish sharafiga muyassar bo'lgan insonlardan o'n sakkizta mazhab bo'lsa bittasini shu zikr qiladi hozir to'rt fiqiy mazhab qolgan hanafiy shofiy imolika hama lekin ilk davrda o'n sakkizta mazhabni naql qilishadi shulardan bittasini sohibi sofiyona savriy savr degani ho'kiz degani ho'kiz degani o'zlariga shundoq bir kamtarona savriy deb ho'kizga nisbat berib qoramolga e, nisbat berib tahallus qo'yib oldilar buni sababi shuki ediki bir kuni o'ng oyoqda kirishlari kerak bo'lgan joyga yanishib chap oyoqda kiribdilar bir odobni tark qilibdilar shunda hotifdan ovoz kelibdi olloh o'zini yaxshi ko'rgan bandalarini turli yo'l bilan ogohlantiradi ey ho'kiz nega chap oyoq bilan kirasan o'ng oyoq bilan kirsang bo'lmaydimi degan bir ovoz eshitadilar va ancha payt o'zlariga kelolmaydilar bu ovozdan keyin mana shu qilgan xatoyim bir odobni tark qilganim esimda tursin deb shu laqabni ey ho'kiz ey sabr degan endi arabiy xitobni eshitadilar bir umr sufiyoni savriy bo'lib o'tdilar ulug' mushtahid bo'ldilar faqih bo'ldilar u kishidan ko'plab masalalarni javobi naql qilingan bu xatoni unutmaslik uchun kamtarlikni qarang shu xatoim uchun shu ovozni eshitdim keyin shu ovoz bir umr esimda tursin endi bu xatoni ikkinchi qilmay deb mana bu narsaga e'tibor qaratadilar o'zlariga shu savriy degan tahallusni tanlaydilar mana buni aytilyaptiki har nima nimasekim qalu fe'ldan o'tdi o'tdikim ana yo'qliq daryosiga tashlamoqlik kerak ya'ni insonlardan bu bo'ladigan atrofdan ahl ayoldan qarindosh urug' yaqin do'stdan nimaiki malol yetsa nimaiki bir zarar yetsa hammasini yo'qlik daryosiga tashlash foniy dunyoni foniy ekanini his qilish odamlardan keyin yaxshilikni eslab yurish kerak insonlarga shukur qilmagan yaratganga ham shukur qilmaydi deyiladi ammo bu yerda ko'proq shu ozor haqida to'xtaymiza ozor yetsa yoqmaydigan holat yetsa uni yo'qliqqa fano ekani o'tkinchi ekanini his qilib unga e'tibor qilib parvo qilmaslik boshingga ne kelar bo'lsa o'zgadan emas o'zingdan bil nopok niyat yomon qilmish nojoy aytgan so'zingdan bil degan gap borda boshingga ne kelar bo'lsa o'zgadan emas o'zingdan bil nopok niyat aybli qilmish nojoy aytgan so'zingdan ya'ni inson boshiga nima keladigan bo'lsa o'zidan bilishi yo niyatidan xato o'tgan yo fe'lidan xato o'tgan yo so'zidan xato o'tgan mana shu uchta xato uchta xato shundan ko'rishi buni alohida takid o'zining qusur arqonini o'zini kamchiliklarini ko'rishi rashahotda yozilishicha hoji muhammad porso buxoriy kuchli kashfvu karomat sohibi bo'lsada buni iloji boricha berkitishga harakat qilgan faqat qattiq zarurat tug'ilgandagina buni oshkor qilishga majbur bo'lgan muhammad porso taskirasida rashahot aynul hayot asarida faxriddin ali safiy bu gapni alohida ta'kidlab aytyaptilar va sarishtasini yaxshisini saqlamoq kerak ya'ni inson o'zini hayotida bo'lgan ishlarni sarhisob qilib turishi kerak umri davomida nima ishlar qildi nuqsonlarni to'g'irlash kerak va yaxshi fe'llarni asrab qolish kerak kamchiliklardan iloji boricha voz kechish va inson o'zidagi yaxshi sifatlarni tobora ko'paytirib borish uni asrab qolish uni rivojlantirish kundan kunga shundoq gap borki imom azam rahmatulloh alayhi abu hanifani fiq ilm bilan shug'ullanishga sabab bo'lgan vosita haqida saloati masudiy asarida ajoyib naql keladi imom azam rahmatullohi alayh bir hikmatni o'qiydilar kimni ikki kuni teng bo'lsa u aldangandir ya'ni inson kundan kunga rivojlanmasa u aldanib qolgan kecha bilan bugun bir xil o'tdi aldanib qoldi kimni buguni kechasida yaxshi bo'lsa u marhum rahmatga yechadi allohn ya'ni kundan kunga inson rivojlansa qaysidir kamchiliklardan qutulgan bo'lsa biz o'zgalarni kamchiligi yoki atrofni jamiyatni e, bo'layotgan holatlarni to'g'ilash emas avvalambor o'zimizni kamchiliklarimizni to'g'irlaganimiz haqida o'ylashimiz kerakda mashhur naqli bor liman an odamlarni aybidan ko'zini yumib o'z aybi bilan shug'ullanganga jannat bo'lsin degan bashorat bor hoji muhammad porso buxoriyning faslul xitob va sharhi fususul hikam nomli asarlarini tahlil va tadqiq etish orqali tasavvuf ta'limotining olam va odam haqida mantiq asosida bahs yuritadigan falsafiy tafakkur tarzi bo'lganligini kuzatish mumkin hoji muhammad podso buxoriy shayxul akbar muhiddin ibn al arabiyning Vahdatul vujud falsafasini naqshbandiya ta'limotida ilmiy shaklda talqin etgan ilk nazariyotchi olimdir allomaning qalamiga mansub ibn al arabiyning mashhur Fususul hikam nomli asariga yozgan sharhida ham faslul xitob va tahqiqot nomli asarda ham ibn al arabiy qarashlarining kuchli ta'sirini mushohada etish mumkin hojigon naqshbandiya tariqati hoji Bahovuddin naqshbandan so'ng xususan uning xalifasi hoji muhammad porso zamonidan to hoji ubaydulloh ahrori valigacha bo'lgan davr mobaynida ibn al arabiyning Vahdatul vujud falsafasi bilan uyg'unlashib ketdi natijada naqshbandiya ta'limoti irfon falsafasi bilan o'zini nazariy ilmiy jihatdan mustahkamlab oldi hoji bahovuddin nashband hojagon xonadonidan olgan o'sha ma'naviy merosni va bir umr o'zlari kasb etgan tariqatda kasb etgan ilmlar va ruhaniy kuch quvvatni meros sifatida hoji muhammad porso buxoriyga bergan ekanlar va bu nima uh, ba'zi joylarda hijot safarida de, deyiladi hoji bahoiddin nashban kasallikka uchrab yonlarida hoja muhammad porso buxoriy kechayu kunduz yonlarida bo'lib u kishiga g'amxo'rlik qiladi hatto bir necha marotaba hoji bahoiddin nashban uh, bu narsaga monelik qilgan holatda ham bir hijolat bo'lib sizni urintirib qo'ydik siz ko'p e, dam olmasdan bizga qarayapsiz ya'ni o'z pirlari o'z murshidlarini sog'ligi e, salomatligi u kishini yonlarida bo'lib e, dalda bo'lib g'urbatda yo'lda yo'l azobida holatlarda doimo xizmatda bo'lgan ekanlar ba'zi bir ma'lumotlarga qaraganda bu gapni e, ana shu e, vorislikni yo merosni topshirish masalasi hijoz safarida hijoz yo'lida bo'lgan ekan qaytib kelganlaridan keyin aytgan ekanlarki hijoz safarida men nima aytgan nima gap gapirgan bo'lsam mening gapim gapdir kimki bizni orzu qilsa hoji muhammad porshoga nazar qilsin deydilar bu hoji bahodiy nashmanning so'zlari va bu ham rashoatul ayn, aynul hayotda ham eng muhimi nafaotul usda nasoimul muhabbatda va boshqa asarlarda zikr etiladi bu gaplar endi albatta savol tug'iladi nega masalan hoji muhammad porso buxoriy shuncha hoji bahouddin nashbanning nazariga tushgan bo'lsa shuncha e'tiroflar qilgan bo'lsa shuncha yaqin bo'lsa shuncha gaplarni aytgan bo'lsa nega masalan hoja bahoviddin naqshband tariqatida silsilasida shajarada xo'ja muhammad porso buxoriyning ismi yo'q shajarada kirmagan yoq shajarada biz hoji bahoviddin naqshband hoji bahoiddin naqshbanddan keyin hoji aloiddin attor hoji aloiddin attordan keyin biz Uh, mavlono yaqub charxiy mavlono yaqub charxiydan keyin hazrati hoji ubaydulloh ahror valini ko'ramiz uh, ma'lumotlarga qaraganda hoji aloiddin attor hoja bahoidin nasbanning kuyovlari bo'lgan ekan ba'zi bir ma'lumotlar buni buncha muhim emas deb hisoblaydi ya'ni bunga e'tibor bermaydi ammo hatto kuyov bo'lgan taqdirda ham hoja bahoiddin nashban nima uchun xo'ja aloiddin attorni xalifa qilib qo'ydida xo'ja muhammad porso buxoriyga bu mulozimatni qilmadi ma'lum darajada bir shubhali tuyuladi nima uchun xo'ja muhammad porso buxoriy buxoroni tark etdi nima uchun chiqib ketdi nima uchun uzoq safarga chiqdi ikki yilga yetar yetmas madinada vafot etdi unsda Uh, hijriy qamariy deydi sakkiz yuz oltmish beshinchi yil deydi bu degani bir ming to'rt yuz yigirmanchi yil allomaning faslul xitob nomli kitobi ilmiy manba bo'lib islom tarixi tafsir fiq hadisshunoslik tasavvuf tarixi irfon kalom va axloq kabi fanlarga oid mavzularni qamrab olgan qomusiy asardir Fasl kitobni yozishda muallif 120 dan ziyod manbaga murojaat qilgan bu hoji muhammad porso buxoriyning mutola doirasi nechog'lik keng ekanligini o'zi esa qomusiy olim bo'lganligini ko'rsatadi